Короче, bitta akkaunt oldim o'zimni o'rtog'im, ana shu Q9 degan o'zimni qizchani akkaunti. Короче, zo'r akkaunt. От души, jigar, hurmatlasan, от души, jigar. Короче, akkauntga nima borligi birinchi o'ringa ko'rib chiqamiz. Давай. Kiyimlardan, full setlardan, короче, o, mana o'ta kristalga beradigan bor ekan. Elektrik. Mayli, ha, olamiz, друзья, akalar. Olamiz. Zona bosaverma. Bosaverma, Nugron. Boshqacha chiqib. Короче, ancha qizing sezoni ham kiyimchasi bor ekan, chiroyli ekan. Mayli, bilan ochilmagan. O'zinglar bilasizlar, faqat sezoni kiyimchalari, 7-sezon kiyim bo'lgan. Optimus Prime kiyimi. Chiroyli ekan, bu qurollarni kiyimi ekan. Ana bu Optimus Prime 9-sezonniki. Mayli. Mana bor ekan. Voy, mana bor ekan 7-sezon, 17-sezonniki. 20-sezonni ham kiyim bor ekan. Chiroyli skin bu ham. 9 skinni kiyim ekan. Bu ham ancha chiroyli. Voy, mana bu, voy, mana turk skin bor ekan. Bu ham juda ham olib bo'lgan skinlardan biri. Yotoq turinglar. Ko'raylik, qani? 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 Hay, menga nima kerak? Birinchi ko'z chiqaylik obunachilarga. Uzunroq obunachilar, короче, o'sha Q9 degan o'zimiz sevgan qizcham o'lib qoldi. O'ldim o'tiribdi. O 4-sezonni kiyimi va 3-sezonlik kiyimi ham bor ekan. 9-sezonni kiyimi bor ekan, ya Sezar qalay. 11-sezonni qalay Express. Ana pandali kiyimi ham bor ekan. Qalay skirt. Yo'qol bilay, yo'qotdim. Mana pandali kiyimi ham bor ekan, akalar, bu ham normal ol. Keyin kurashchini ham kiyim bor ekan. Keyin mana yarim panda, yarim odamni kiyimi ham bor ekan. O, supa shu supa. Buni ko'rib shu yerda. Nigora Conte. Короче, to'g'ri kiyimlar yo'q, hamma sezon kiyimlari. O, va ketdi shu bilan legendarkalar, epskilar. Epskilardan bir to'g'rilari ham yo'q. Ona bu bor ekan. Oy oy oy, yaxshi, bu ham chiroyli skin. Qizlarning skini. Qizlar yaxshi ko'rar ekan. Mana bu ham bor ekan. Keyin bu ham bor ekan. O Blackpink ham kiyimlar bor ekan. Buni futbol seti, futbol seti bor ekan. Короче, to'g'ri. Yo'q, ana endi shinlamlarga eng qiziq joylardan biri. Oy, mana bir isqirtib o'tibdi. Bir harami kommentga любой sekishlar bilan yozaverasizlar. Unga plastik bayman, alhamdulillah deganman. Короче, oy, bunga qaranglar, ana sher bor ekan. Bu o'ngisiga tushirgan ekanlar. O'ngisiga tushirgan ekanlar. Zer akkaunt. Mana bu akkaunt, mana bu ham zo'r turadi, ana bu ham zo'r turadi. Videoni olib qo'ymanglar, oxirgi bitta zo'r narsa aytaman. Qani? O, ana bu ham bor. 2-sezonning kiyimi ham bor ekan. Bu ham chiroyli, chotki. Ana endi shlemlar, unaqalardan nima? Boshqa kiyimlardan, короче. Mana bu bor ekan. Sekin men alhamdulillah degansizlar. Yo'qotmaskan, yo'q. Bular bor ekan, normalli, hamma sezonniki. Ana bu quyonniki bor ekan, 2-sezonniki. Hangisi ham o'zgalangan. 9-skinniki ham bor ekan. Keyin mana bu qorboboni shlemi bor ekan. Mana pishakchaniki ham bor ekan, PDP kiyimlaridan biri. Mana bu ham bor ekan. Kartoshka kalla. Uzr, hammasi ochilmagan. Bo'ldi, tamom, normalnikilar. Oy oy oy, bu yerda mana bu 300 ta kiyimga berayotgan to'xtanglar, kartoshka kalla yo'qotay. Qarang. Kartoshka, oy oy, bunaqa kartoshka deyman. 300 ga beradigan kiyim mana shu bor ekan, mana bu ham bor ekan. O'shani yarmi. Keyin mana bu bor ekan, Valkerni faqat bez yozuvi va mana bu, mana uni Valkerni o'zi bor ekan. Keyin mana bu bor ekan. Bu ham normal skincha. Mana bu ham bor ekan, Karis PUBG'ga beradigan. Oy oy oy, bu ham buni akkaunt egasi 500 500 ga kirgan ekanlar. Normal, bu ham Tedemir skin. Ana bu ham, bu ikkalasi ham juda ham old bo'lgan. Bular ham, bu ana bu skin ham. Mana Liverpoolga ham skin bor ekan. Hozir man videoni bir ona ketmaymiz, alhamdulillah deganmiz. Kimlar ko'rsatdim, bolalar? Ana endi ishtonlarga kiramiz. Ishtonsiz yurmaymiz. Sariq mana bu ishton bor ekan. Mana bu ham bor ekan. Mana bu shalvarli trakon ham bor ekan. U ham juda ham zo'r turadi. Bular to'g'risi yo'q. Ana endi oyoq kiyimlardan mana bu bor ekan. Bu ham normal donat. Buni ham bor ekan. Bu ham o'shani qorasi. Va juda yomon degan ikkinchi sezondan тапочка si ham bor ekan. Normal old bu ham. Ana endi прокачка larni keyinroq ko'rsataman. Короче, mashinalarda mana juda ham old bor ekan. Bu ikkinchi yil ayol qilingan ekan. Keyin Pikanga yo'q, sedanga, короче, sedanga yana bir donagina bor ekan. Bu ham juda ham chiroyli va keyin mototsikllardan juda ham ko'proq ekan. Bular bir ochilmagan. Bular keyinroq ko'rsataman. Ochilgandan keyin bagilardan mana bu bor ekan. Sezon 2, 20 sezon 2 mana bu bor ekan. Keyin mana bu bor ekan. Keyin bu ham bor ekan. Mana bu erta olingan. U другой lardan, короче, katta mashinalardan ba'zi qo'yib qo'yamiz. Endi, короче, kuchaytirlarga aruzlarni ketishamiz. Mavzuni qilamiz. Bu endi haqiqiy qiziq joyga keldik. Короче, bu bir, bu pichoq ikki, bir anig'i. Bu ham bir. Bu ikki qilingan, bir donagina yetmaydi katta kristal, keyin kilchat bo'ladi. Bu skort qilgan, bir donagina material yetmaydi, u ham kilchat bo'ladi. Bu eng DBS boshqa donatellarga bu DBSlardan biri. Bu ham full qilingan arbalet 1. Oy, mana pichoq ham juda ham old, bu kilchatka manga yo'q bo'ladi. U ham 1. U ana bu kilchatgacha bir donagina yetmagan. Bir donagina u old bo'lgan skarel bor ekan, faqat bu bir level ekan, kuchaytirilmagan ekan, do'stlar. Mayli. Keyin mana bu donaterskiy unaqa ham bor ekan. Bu ham juda ham donaterskiy, donatellar buni bor biladi, oldar tushiradi buni. Va mana bu bor ekan, ikki qilingan ekan. Va M24 bor ekan, kilchat ekan. U 3 donagina yetmagan, 3 donagina shu kilchat bo'ladi. Kilchat oxirgi level bo'ladi, full bo'ladi. U eng zo'ri Fraunning o'zisi kilchat ekan. Oy oy oy, yo'qola kayf akkaunt. Bu bir ekan. Groza bir. Groza ham bir ekan. Короче, endi nimalar qilamiz? Ha, albatta jestlarga kiramiz. Jestlarni sizlarga ana bu yerdan ko'rsataman. Ana. Chemicals burn. See the bubbles of smoke. Judayam old, uni kiyimi ham bu, ana shu kiyim, uni kiyimi. To'xtalar yo'q, uni qo'ya Real Madrid. Real Madridga xiyonat yo'q. Real Kiyimlardan keyin ana bor ekan. Bular buni keyin ana bu ham 19-sezonniki. Keyin bu ham normal, kuchli. Ana bu Raykoni va mana bu Faxijonniki, bu ham judayam normal, kuchli. Bu ham Uraykoni va mana bu Yabudi ham chiroyli, ikkinchi sezonniki. Mana bu uchinchi sezonni ham skini bor, keyin jesti bor ekan. Keyin ustidan Kulaykoni bor ekan. Keyin meni urma, urma, urma deb bitta Kulaykoni ham bor ekan. Keyin bu bor ekan, to'xta, sizlarga bir level. Keyin o'shani arbaletdan bor ekan. Keyin xuddi o'shani shakchaligi DPSdan bor ekan. Keyin bu bor ekan, keyin normal skinchalar bor yana, jestlar. Ko'ryapsizlar, chiroyli chiroyli jestlar bu mana. Men даже ko'rmagan, umrimda ko'rmagan jestlar ham bor ekan. Qo'yili. Came out to play. They say Yigitlar mancha chiroyli ekan. Короче, нормально ekan. Ana endi, короче, nimalarga o'tamiz? Kan esimdan chiqib qolibdi. To'rtta kristal bo'lgan, to'rtta kristalni sizlarga berib qo'ymayman. Albatta, sizlar agar olmoqchi bo'lsalaringiz, sizlarga berib beramiz. 41 ta unaqini bor ekan. Xohlasalar, o'zim ochib beraman. 23 ta buni ham bor ekan. Buni ham xohlasalar, o'zim ochib beraman. Bitta bunaqini ham bor ekan. To'xtanglar, ana buni bitta qilib olaylik. Короче, bitta qilib oldik. 223 ta краска si bor ekan. 94 ta краска bor ekan. Mashinani kimi nima edi bu? Ha, xullas. Voy, ana bu 10 000, 10 000 nechtadir ekan, kuchli ko'p ekan. Uzoq oldim, judayam bag'ar var, do'stlarim bu. Популярный lar ham bor ekan. Популярный lar ham Lobby ikkita. Lobby bor ekan, keyin o'zlaringiz bilasizlar. Oy, eng zo'r joylardan biri. Sochlarga kirsam, 5 sezonni soch kutib o'tiribdi. Salom deb. Bu soch judayam oq va judayam chiroyli. Judayam oq va judayam chiroyli. Endi nimani ko'rsatamiz? Ana, компаньон ni top ko'rib oldik. Ha, bilib. Короче, uy bu yon pishakcha bor ekan. Pishakcha chiroyli, judayam chiroyli asal pishakcha. Jestlar hammasi ochildi, pishakchani ko'ribsizlar. Kiyim. Nima endi? Qaysi pishak bu? Kiyim yani. Qarang. Mana bu yerda ko'rinadi. Uch qavatli. Ha, короче, Qo'l oxirgi. Oxirgi o Faraonni pishagi ana. Faraonni pishagi. Bu ham judayam full любой bitta jesti bor, короче. Bu ham нормальный. To'xtanglar, akalar, pishakchamizni qo'yib qo'yaylik. Pishakcha judayam zo'rda, chunki чёткий pishakcha. Pishakcha qani? Nimalik? Mayli. Oy, zo'r, zo'r. Ana, pishakcha. Nima qilmoqchi bo'lding? Pishakcha ham turibdi. Короче, endi akkauntda necha yilligi, nimalari borliklarini ko'rsatib chiqaman. Партнёр i ham chiroyli. Короче, популярный necha mingga qilib qo'ygan. Короче, populyar noq 1 millionga populyar yiqqan ekan. Eva degan odam ko'proq tashlabdi populyarlik. Gulmalaring, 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 isqirtlar gulmalaring. Kedilar to'rt kedi ekan. Bunga aytyapman-ku, akkauntda kamroq o'ynalgan. Ana 7200 necha, 7285 ta ekan. Akkaunt nimalar ina bo'ldi, bo'ldi. Bunaqa EPlarni ko'rib chiqamiz. Ko'rib chiqamiz. Короче, sezonlar bitta, ikkita, uchta, oltita, oltita, yettita, sakkizta, to'qqizta, 10 ta, 11 ta, 12 ta, 13 ta, 14 ta, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 29 ta RP olingan ekan, endi narxini bilasizlar. S8 dan boshlangan, sakkizinchi sezondan boshlangan akkaunt ekan. Xullas, akalar, shunaqa akkaunt. Короче, narxi qanchada buni? Sotilmaydi. Ha? Sotilmaydi. Ha, akkaunt sotilmay ekan. Sotilmay ekan. Qilganing Akkaunt. Sog' bo'lasizlar, do'stlar, sizlarni yaxshi ko'raman. Like bosib, obuna bosib qo'yish esinglardan chiqmasin, do'stlar. Mayli, o'zinglarni omon qilinglar. Sizlarni yaxshi ko'raman, do'stlar. Sog' bo'lasizlar.